Hamaga assalomu alaykum. Bugun YouTube kanalimda ozgina boshqacharoq video qilib chiqmoqchiman. 2022-yil hozirgi kungacha Rossiyaga 10 milliondan ortiq mehnat muhojirlari kelgan. Shulardan 49%ini o'zimizning o'zbek fuqarolari tashkil etadi. Asosan hamyurtlarimizning ishlayotgan sohalari bu: stroyshik, povar, gruzchik, dvornik, uborka, dostavchik, biznesmen va hokazolar. Ko'rib turganingizdek, bu ishlarni sog'liqqa zarari borligini hech kim inkor etmaydi. Shuning uchun nima uchun vaqtida doktor ko'rigidan o'tmaymiz? Sabab qimmat deb o'ylaymizmi? Menimcha eng katta sabab shu bo'lsa kerak. O'ylab qoldim. Rossiyada haqiqatan ham doktor ko'rigidan o'tish, analiz topshirish va shunga o'xshagan ko'riklardan o'tish haqiqatan ham qimmatmi? Shu va shunga o'xshash holatlarga oydinlik kiritish maqsadida pulga sotilgan sog'liq nomidagi video qilishga qaror qildim. Ushbu video davomida barcha hamma savollarga oydinlik kiritamiz, ko'ramiz, qimmatmi yo'qmi. Xullas, yaxshiroq o'tirib olinglar, videoni boshladik. Agar sizga video yoqsa, like bosib, obuna tugmachasini bosib qo'yishni iltimos qilib qo'ygan bo'lardik, chunki bizga bu juda ham katta ahamiyatga ega. Demak do'stlar, yuqorida aytib o'tganimdek, mana klinikaga keldik. Klinika bo'yicha o'zi Zafar aka bizga ekskursiya qiladigan bo'ldi. Assalomu alaykum Zafar aka. Yaxshimisiz? Ishlaringiz sog'lar. Avvalambor rahmat aka, klinikangizdan birida mana hozir bugun ekskursiya qilamiz, ko'rsatasiz hammasini. Demak Zafar aka, o'z haqingizda birinchi tanishtiring, kimsiz, qayerdansiz? Endi men 2009-yili o'zim Qirg'izistonlikman, lekin o'zbekman. 2009-yili Sankt-Peterburg shahriga kelib, doktorlik faoliyatini yurgizishni boshladim. Ko'p o'ris klinikalarda ishladim, ruslarni davoladik. Lekin 2017-yili shu o'zimizni ham yurtlarimizga yordam qilamiz deb klinikalar tashkil qilishni qaror qildik. Shu hozirgi kunda 3 ta klinikamiz yurib turibdi. Birinchisi shu площадь Восстания, да, 7-я Санкт-Петербургда центрда. Да, Санкт-Петербургда марказида жойлашган 7-я Советская 9-й дом, да. У бренди ташкил кылган клиникамыз. Хазырча 2 йыл болуп калды. Большой Самсоневский 76 шу метро Дионада жойлашган клиника алганбыз. Шу орыслардан сатып алганбыз. Уларды ям яхшылап жиһазлап хазыр yerga ko'p yaxshi doktorlarni olib kelib, jihozlab, odamlarga faoliyat ko'rsatishni boshlab yuborganmiz u yerda ham. Hozirgi kunda mana shu 3-chi klinika, bu klinikani yilda boshida olganmiz. Buni ham o'rislardan sotib oldinglar-da? Chunki avval men bu klinikani ko'rsatganman yurtdoshlarimizga. Demak, qancha bo'ldi sotib olganingizga? Fevralda olganmizda. Fevralda. Da, fevral oyida olganmiz. Mana hozirgi kunga kelib ancha o'zgarishlar kiritdik. Demak, avvalgi holidan hozirgi hol mutlaqo farqli. Avvalgi holat endi to'g'risi achinarli holatga kelib qolgan ekan. Endi shu jihozlab doktorlarni sonini ko'paytirib, har bitta doktorni o'zini mutaxassisini ko'radigan holatga keltirib qo'yganmiz. Tushunarli. Demak, aka, ko'p gapirgandan ko'ra borib ichkari kirib İçkardan polni ekskursiya qilib hamma savollarimni bersam. Albatta. Ko'rsam ketdik do'stlar, ichkari kiramiz, hozir hammasini o'zingizlar ko'zingizlar bilan ko'rasizlar. Hozir kunda klinikada nechta shifokorlar ishlaydi? Endi o'zim bilan birga 8 ta shifokor bor. 8 ta shifokorlar. Demak, bir reception. Bir reception,
kasallarda kabul kılıyordugan. Yaşımsız, işleriz, soğuklarız, kayfiyatlar böyle yaptım. Sağ olun, okey. Yaşımsız. Selamun aleyküm. Aleyküm, bu üçge geldiniz de, iki oğuz kapı geçti. Bu üçgemizde işte Şabadar Anası vardı. Ben koyu ilgilenken yaşlı, rahmet. Momulu, haması yaşlı mı? Haması zor. Gap yok. Sağ olun, okey. Olmaz bir. Gap yok, olmaz bir. Bir de registrasiya aslında onun için. Evet, bir de registrasiya kılınlardı, kasallardı. Yani kabul kabul yerine giyin, pul tolağılar yiyem şurada. Şurada böyle adı, hemen arası şurada. Şurada hemen arası burada. Şunarlı, içkarlar ki? Kani, yürü oraylar. Assalamu aleyküm, yaşımız sakin. Bir de onlara kasallardı. Numa masala böyle çeke. Doktor ki, yapıyor. Zor. Зачем выкатили? Чикарыга қойып қойышмапты да маған. Ха? Чтобы чисто операционный не мада бу? Э, бу каталка. Операциядан келгенге халатларда, касалларда ошо операционныйдан алып чыгыш үчүн. Етелеп алып чыгышады ошону. Түшүнүп. Бир күтүш залы. Бул жерде да күтүш залы, хамма удобстволарды кылып койганбыз, мына бияда телевизорлор, аквариум, кондиционер. Ama şaraplarda yaratıp koyduğumuz su içiyordu genlerge. Selamun aleyküm. Yaşımızda geçmişleriz, soğuklarız. Biz etkilerine abrabotka bulup duruş gerek. Havada. Şimdi havada tozalıp duruyoruz. Artıkça mikroplarda en özüyle bulasılar. Şifahanalarda köpünçeliğe nutribalinçli infekciye de koyardı. Hani ustoyçivi forma bakteriyalar buladı. Şimdi şuna maslamalardan faydalanmamız. Çünkü havada mikroplardan tozalıp duruyoruz. Şifokorlarla tanışsak böyle değil mi? Şifokorlar mı? Albatta tanıştıramız da. Birinci endokrinolog doktorumuz. Bir kırıp suhbatlaştırsak böyle değil mi? Albatta da. Kani? Gettik. Yaşamışsak ya. Soğuklarız, evzadılar. Buyur tanıştırsayız. Hop, ben Özgen Bayev Kusunadın Cemal Dinoviç. Bir yıldan beri şu klinikada işletken muhtemel. Özüm Kırgızstan'da, Özgen'den mi? Kırgızstan'da okuştu bütün ordinatüranı şu yerde. Endokrinologiya boyunca bütkən mən endokrinolog. Endokrinolog bu orqanizmdəki, adamdəki içki bezlərdən kəlib çıxadigan kasallıqlardır. Neçə ilə qılamız. Asnalnoy bir yerdə saxrını diabet, endometrik zob, şu endokrin kasallıqlarda neçə ilə qılamız. Bizə kəlayətgan patientlərdə köpü asnalnoy jalıbı saxrını diabet olar. Birinci turu, ikinci turu bilan aziyat çəkənlər və çəkən bayınlar bizə köproq müraciət qılarlar. Saxrını diabet. Saxrını diabet. Bir yerde yürüyende köprak bunlar nama kılarken abraşeyni kıymıydı, sahır kurtarılıp getirdi, sahırdan kegingi aslaş neynelerdi. Aslaş neynesi bulan köp gördük. Diabetes kistafa deyip koyadı, iyi minna necne kanişnişsiz de ayağıdı pas tarafları da yakşı kon aylanış maslik sababıdan harkıl narsalar toşup, yaraçalar payda bulup, şunu kabulan köp adamlar müracaat kılanımız gibi. Soç ekşilik. Ha, soç ekazı. Soç ekazı. Ben fakat bir soğuk inerdi ama ben mesela... Boşlamadım. Bu kanay soç ekş prosesi kanakı böyle adım anlayışın çöntür bir. Şu yerde kılınlar mı? Da, şu yerde kılınlar. Şu yerde kılınlar. Şu yerde özümüz operasyonu. Ne iç bir durar? Bir de soç değil mi? Sonra bir de tolası bu içe soplan adam. Yok ki bir de olup ekip çıkış soplan adam. Bana hazır ki günde şu ayda bizde 40% skit kabulen hazır biz saç ekili yaptı. 40% skitke. 40% skitke bulan ekili yaptı. Summasını kesek körüp avyon kança. Kança telefon numarı bana göre yapsın da. Telefon numarı orkali böyle buluşuyla. Böyle olsa böyle. Doğru mu? Yok ki benim olup gelip sizler bile biz bilen benim olup gelip konsultasyonumuz biz bulatın. Şu ay içi. Hiç kanaka bir tölav yok, kelip özüge kereklik maslahatlarını alıp geçseyen buladı. Şimdi garant degen arsa kereklik. Makarın soç yok tepası, yonboşlarda soç bor değerli. Kel dolu dizge, narkını keliştiyle, sızıtlar bir yerden olup ektiyle tepaya. Garant kançalık şu soç çıkışı. Daha olası 100% ki. 100%? 100% ki. Soçlar ösadı? Daha olası. Ekken soçlar tökülüp gitmedi? Yok. Birinci de kanaka, birinci de ekilgen soçlar iki ayda çıkardı da, iki aydan kengen bir sere töküladı. Tagi de lukvitsası, tomuru koladı da, şu tomurdan kengen çıkıp geladı bu. Duyuz, 3-4 ayda içi de soçlar abnamyon mu? 7 ay, 8 ayda o da olası özünü soçlar bulup çıkardı. Yok ay. Seriyoz mu? Seriyoz. A boşka odamdan olup ekse? Yok, un bu miydi? Bu miydi? Un bu miydi? Unge yok, unge ona
qanaqa soch ekaman. Ko'pchilikda soqoli ham yo'q da, misol. Ko'pchilik xohlaydi soqoli ham bo'lishini. Soqolga ham soqol eksa bo'ladimi yo'q? Soqol eksa bo'ladi, qosh eksa bo'ladi. Yo'q, ha. Shularni ham xudo xolasa yo'lga qo'ymoqchimiz. Hozircha biz sochni boshladik, sekin-sekin unga ham yo'lga qo'yamiz xudo xolasa. Tushunarli. Demak, shu ikkita yo'nalish bo'yicha, ikkita yo'nalish. Men sizga murojaat qilsa bo'ladi. Murojaat qilsa bo'ladi. Rahmat aka. Xo'p. Tinch bo'lasiz. Lekin mana juda ham ko'p podpishchilarim kallar ham bo'ldi, kal. Ular xudo xolasa kelinglar 40% Rustam kanalidan deb kelasizlar. 40% ketgan. 40% ketgan bo'lib qidiramiz. Bunaqasi yo'q. Hech kim. Bunaqasi yo'q. Hali hech kim qilmadi. Bizda shu hozir shu oyda qilib qo'ydik, shu skidka bilan bo'lyapmiz. Так что imkoniyatni boy bermanglar. 40% skidka bilan kelib cho'qib ekib ketaylar. Ko'p puldor joylarim bor, lekin Sochi yo'qdi. Muammolar hal. Так что shunaqa. Rahmat aka katta. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Ishlaringiz, sog'liklaringiz. O'zingizni tanishtiring. Abdumanob Jabborov, Abdukaharovich, vrach xirurg va endoskopist. Qirg'izistondan bo'laman. Bu yerda 2010 yildan beri ish faoliyatim shu yerda, asosan shu yerda ishlayman. Abdumanob aka, bu yerda ham o'qiysizmi? Sankt-Peterburgda. Bu yerda o'qiganman. O'qib, bu yerda tugatib, diplom, sertifikatlar olganman. Kurs endoskopiya bo'yicha va общий хирургия bo'yicha o'qiganmiz. Klinikada qiladigan ishingiz qanaqa? Klinikada qiladigan ishimiz asosan meniki operativniy va gastroenterologiya bo'yicha shu endoskop apparatlari bilan ko'p ishlayman. Asosiy o'zimizni hamyurtlarimiz qanaqangi demak shikoyatlar bilan murojaat qilishadi ko'proq. Ko'proq bizda shikoyat bilan kelgani ko'proq oshqozon og'rib keladi. Chunki bu yerda bizdan kelgan hamyurtlarimiz ko'p ishlaydi, o'z vaqtida ovqat yemaydi. To'g'ri ovqatlanmaydi. To'g'ri ovqatlanmaydi. Shuna orqasidan gastrit, erozivni gastrit, yazvini balezlar ko'p orttirib olishadi. Shundan ko'p kelishadi. Juda ko'p. Oshqozon aslida. Oshqozon bo'yicha. Kelishadi. Mana masalan, bu yerga kelgandan keyin sizlar kerakli bo'lgan xizmatlarni ko'rsata olasizlarmi? 100% ko'rsatiladi. Masalan, qanaqa? Masalan, birinchi o'rinda biz juda jalbni eshitib ko'ramiz. Bugidez kerak bo'ladigan bo'lsa, tekshirish uchun bizda apparatimiz bor. O'shalarni tekshirib ko'ramiz. Unda ham o'zimizga uverin diagnoz qo'ya olmasak, laboratoriya isledovaniyalar qilamiz. Laboratoriyalar bilan ishlaymiz. O'shalarga analiz olib jo'natamiz. Analizlari kelgandan keyin to'g'ri diagnoz bilan odamga yordam bera olamiz bemorga. Tushunarli. Mana ko'pchilik oshqozon og'risa bilasmi, shlangga yutish kerak. Shu shlangga yutadigan apparatlar yoki bir operatsiya qilish uchun qanaqangidir joylaringiz bormi? Bor. Bor bizda. Men sizga ko'rsataman hammasini. Bizda bor. Hozir borib ko'rsak bo'ladi. Bo'ladi. Tushunarli. Hozir bo'lmasam borib bir operatsiya xonasini ham ko'ramiz. Demak, Abdumanob aka, bu operatsionniy xona. Ichiga kirib ko'ramiz, do'stlar. Keyin o'ldik, hozir chotki bo'ldi. Ha, sizlarga ko'rsataman. Marhamat. Bizni kichkina shinamgina bo'lsa ham operatsionniy blokimiz bor. Boshqa klinikalarda bormi yo'qmi? Men hozirgacha ko'rganim yo'q, lekin bizda bor. Shu yerda operatsiyalar qilinadi. Shu yerda operatsiyalar. Qanaqa operatsiyalar qilinadi aka? Bu yerda birinchi hujurda aytib o'tadigan bo'lsam, chestiy operatsiyalardan faxriy grija, ventralniy grija, pupochniy grija. Bundan tashqari yosh bolalarni sunnat qilamiz, abrizaniya deb qo'yiladi. Gemoroylar qilinadi, tashqi va ichki gemoroylar. Undan tashqari gnoyni vaspalitni protseslar bilan keladi. Hozir ayni sovuq tushgan paytda furunkul, karbonkul, abses, lipomalar o'dalit qilgani kelishadi, jiraviklar oldirgani kelishadi. Shunaqa ko'p. Ularni sanab, sanoqga yetmaysiz, keyin kelishadi hammasi. Tushunarli. Bu qanaqa apparat? Bu apparatimiz FGDS, bu oshqozonni ko'rish, shlang yutish, ya'ni shlangni yutib oshqozonni ko'rish mumkin. Yozuv bormi, yo'qmi? Bu video endoskop, bizda ham videoga olinadi, o'ziga ko'rsatiladi, hammasini fiksatsiya qilib, diagnostika qilib, to'g'ri diagnozni qo'yib, davolash. Demak, oshqozon kasalliklari ham bemalol murojaat qilsa bo'ladi. Sizlar diagnoz qo'yib, ko'rib, oshqozonni hammasini aniqlab berasiz. Tushunarli. Yana qanaqa operatsiyalar qilinadi aka bu yerda? Bu yerda yana bittasini aytmadim. Singan, misol, yirtilgan, o'shnaqa.
birov tushib ketadi, birov avariyaga uchrab keladi. O'shalarni yordam ko'rsatamiz. Demak, hammani ko'rsatamiz. Tushunarli, tushunarli. Do'stlar, sizlar ko'rdinglar, shinamgina sterilni, hammasi qonuniy. Hamma narsa bor. Litsenziyamiz bor, hamma narsasi qonuniy, hamma narsasiga javob beradi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz, kayfiyatlar? Aka, o'z haqingizda o'zgina ikki og'iz gapirib bersangiz, kimsiz, qayerdansiz? Men Maminov Arslan Babaxanovich, sердечно-сосудистый хирург, флеболог, хирургман. Qayerdansiz? Men Turkmanistonman. Turkmanistondan. Rossiyada o'qigansiz? Bardi, Rossiyada o'qib tarishdik. Hozirgacha o'qiysizmi, o'qish tugatdingiz? O'qishni davom ettirdik. Hozir kunda o'z sizning mutaxassisligingiz bo'yicha ishlayapsiz. Mutaxassis bo'lish ishlamas, praktikuvchi xirurg. Shu klinikamizda ham ko'p patsientlarimizga yaxshi davo beramiz. Operativni. Demak, asosan bu klinikada qiladigan ishingiz qanaqa? Asosan bu klinikada varikozno bolezn, то есть tomar tish kasallarini lichish qilishi bo'yicha shu yerda operatsiyalar o'tiramiz, prion qilamiz, o'zi diagnostikalar qilamiz. Любой pasientlar bo'lsa, например, varikoz bo'lsa, tishib turgan oyoqlari, oyoqlar og'irsa, sudurgalari bo'lsa, atoklari bo'lsa, shularni biz ayiramiz shu yerda. Lazer bilan ayiramiz. Shu yerda operatsiya qilinadi. Operatsiya qilinadi, tashxis ham shu yerda qo'yiladi. Analiz hammasi shu klinikada qilinadi. Demak, varikoz mana oyoqdagi tomirlar chiqib ketishi shularmi? Tomar, setichka, zvezdochkalarni, strashnyy oyoqlarni hammasini ayirib, chist orasiga qilib, patsientlarga mas davolanib, xudoga shukr. Demak, hozirgi kunda aynan bizi yurtdoshlarimiz mana shunaqangi kasalliklar bilan murojaat qilayotgan odamlar ko'p. Ko'p, конечно, ko'p. Nimadan kelib chiqadi bu varikoz? Varikozni kasal asosiy tik turib ko'p odam tik turib ishlasa, yoki ko'p o'tirib ishlasa, naslestvenniy faktorlardan ham kelib chiqadi. Nagruzkalardan? Nagruzkalardan so'ng kelib chiqishi. Pog'larda asosiy bo'ladi. Og'irishda ishlagan odamlarda ham bo'lishi mumkin. Pog'larga nima uchun? Qanday pog'larda bo'ladi? Pastayani pog'lar oyoq ustida. Ashga turib ishlagani uchun oyoqda varikoz bo'lishi mumkin. Demak, agar varikoz chiqsa, bemalol bu klinikaga murojaat qilsa bo'ladi. Endi mana ko'pchilik o'ylayaptimiz, o'sha narxni u qimmat bo'lsa kerak, uyoq-buyoq, shunga nima deya olasiz? Sankt-Peterburg shahrida bo'yicha bizlarning klinikada eng past sinovoy kategoriya. Undan past narx yo'q. Men yaman ko'p klinikalarda ishlayman, i государственные больницы, даже государственные больницаларда qimmat. Shu klinikada general direktorimiz bizlarga yordam qiladi, shu bizlarning o'z xalqimiz uchun patsientlar uchun eng past narxdan qilib berish. Tushunarli. Yaxshi aka, rahmat sizga. Sog' bo'ling aka. Gap yo'q. Sog' bo'ling. Xo'p. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bir tog' nur qulu. Yaxshisiz? Sizlaringiz? Bo'lyapsiz? Siz ham shu yerda. Ну, men bitta bu yerda emas, boshqa klinikada ham ishlaymiz. İşlediğim klinikalardan bir tanesi şu yer albatta. Ko'pincha o'zimiz yurtdoshlarni shu yerda qabul qilamiz. Birinchi o'zingizni tanishtiring. Xo'p, doktor Narkov nomi bilan tanilgan Jasurbek Oybekovich, shifokor urolog, androlog, xirurg, operirushi va seksolog bo'lib ishlayman. Undan tashqari professional sportmenlarga musobaqaga tayyorlashlikda yordam beradigan mutaxassislardan bittasiman. Asosiy bu klinikada qiladigan ishingiz? Bu yerda asosiy nimamiz urologiya bo'yicha va bepushtlik muammolari seksologiya bo'yicha qabul qilamiz. Aynan o'zimizni yurtdoshlarimizni shu yuqorida aytib o'tganimizdek, yuzikaviy barier, ya'ni til bilan bo'ladigan muammolar bo'lmasligi uchun aynan shu klinikamizda olib boramiz. Bu yerda administrator ham, personal hammasi o'zbek tilida ham, rus tilida ham gapirib bilganligi uchun bu yerda qulay o'zimizni yurtdoshlarni qabul qilishlik. Ko'p uchraydigan holatlarga keladigan bo'lsak, albatta bu tezkor urologiya, tezda yordam berishlik haqida kichkina ambulator operatsiyalar qilsak bo'ladi, bu yerda jarrohlik bo'limimiz ham bor. Operatsiya ham qilasiz? Ha, albatta. Kichik operatsiyalar albatta. Varikatsiyali, gidratsiyali, mana xalqda vadyanka deyishadi. Ba'zi bir holatlarda kichik operatsiya turlari aytadigan bo'lsak, ligamentomiya, ya'ni olatni kattalashtirish operatsiyalari. Vot, tushuntirib beringda. Har bittasiga to'xtaydigan bo'lsak, bu yerda hozir juda ko'plab gapirishimiz mumkin. Mana
o'sha varikatsiyalni olay degan bo'lsak, bu ko'pincha bepushlikka sababchi bo'ladigan kasalliklardan bittasi. Moyakda temperatura oshib ketishligi sababli spermatogenezga, uni fragmentatsiyasiga ta'sir qiladi. Vadyankaga keladigan bo'lsak, bu ham ko'p uchraydigan holatlardan bittasi, moyaklarda ortiqcha suyuqlik to'planishligi, o'shani operatsiya yo'li bilan olib tashlaymiz. Yana bitta savolim, mana ko'p bizning yurtdoshlar qanaqangi masalalarda sizlarga ko'p murojaat qiladi? Asosiy murojaat bo'ladigan masalalar. Agarda masalan, ambulator kasalliklarni oladigan bo'lsak, bu ko'pincha buyrak pristuplari, tosh kasalliklari, bu siydik yo'llaridagi bo'ladigan muammolar, prostata bezidagi shamollashliklar va hech kimga sir emas, ko'p yurtdoshlarimiz o'zini oilasidan chetda yuradi va afsuski ba'zi bir holatda shunaqa deb aytsak ham bo'ladi, himoyasi jinsiy aloqalar sababli kelib chiqadigan kasalliklar ko'p uchraydigan holatlar. Nima deb maslahat bergan bo'lardi mana? Albatta himoyasiz jinsiy aloqa qilmaslikdi. Nu agarda qilingan bo'lsa, himoyasiz deganda bu prezervativsiz bo'ladigan jinsiy aloqalar. Agarda bunaqa narsa bo'lgan bo'lsa, mana ba'zilar aytadi, u qiz kasalim yo'q deb aytgandi yoki u bola kasalim yo'q deb. Yo, unaqa emas, faqat men bilan bo'lmaganga ishonmayman. 90% holatlarda kasallik o'z vaqtida murojaat qilinsa, to'liq davolansa bo'ladi. Hattoki o'sha vichda ham, spitda ham oldini olsa bo'ladi, agarda ekstern holatda kelsa bo'ladi. Demak, mana himoya bilan deyapsiz-ku, bularda ham yuqish mumkinmi yo'q? Da, bularda ham yuqishligi mumkin, chunki himoya degani bu 100% himoya degani emas, bu narsani tushunishlik kerak. Ba'zi bir kasalliklar bor, o'sha himoyalangan bo'lsa ham yuqishligi mumkin. Bu qanaqa kasal? Teri kasalliklari, teri ishqalanganlik sababli mana hozir dunyo bo'yicha eng ko'p tarqalgan va tez tarqalayotgan kasallikdan bittasi bu virus papilloma chelaveka. Unda hattoki o'sha prezervativda bo'lsangiz ham kasallik yuqadi va bu erkaklarga ko'pincha holatlarda muammo keltirmaydi. Lekin ayollarga ketiradi. Mana bu toshmala sifatida chiqadi. Bitta, ikkita bo'lib, keyin bilinmasdan, bu oddiy donacha edi, oddiy bir toshma edi deb uni siqib tashlashadi yoki yulib tashlashadi, u ko'payib ketadi. Erkaklarda ko'p hollarda kosmetologik, ya'ni ko'rinish sifatida bir muammo keltirsa, ayollarda esa bu rak sheki matkaga olib keladi. Shunaqa bemorlarimiz juda ko'paygan oxirgi vaqtlarga. Ularga uylanishdan oldin ayolingizga obligatsiyani ayting, vaksinatsiya olinsin, VPCga qarshi vaksinatsiya olinsin deb aytamiz. No, qaysi erkak kelib uylanmagan qiziga to'g'ri tushuntirib berib biladi. Bu ham katta muhim profilaktika, ya'ni kasallikdan oldini olish haqida va e'tibor berishmaydi, bu narsaga yetishmaydi yoki yo'qolib ketdi, bu yaxshi bo'lib ketdim deb uylashadi, ko'p holatda kasallik remissiya ayolga yuqadi. Ayol desa bo'lajakda rak bo'lishligi mumkin. Doimo emas, lekin bo'lishi mumkin. Zafar aka, ginekologlar masalasida ham klinikada bor. Albatta, bizda ginekologiya xonasi tashkil qilingan doktor mutaxassis. Sifatlasak bo'ladi-da? Albatta, doktor mutaxassis qabul qiladi, o'zi uzi qiladi, o'zi specialist ham. Mana bularda hozir bolalar praktika o'tishyapti. Hozirgi kunda bular hozir operatsiyadan keldi. Operatsiyadan keyingi holat. Operatsiyadan keyin bu xonaga olib kiriladi. Da, bu yerda endi qolgan muolajalarni dnevnoy statsionar shu yerda olib oladi-da, keyin uyga jo'natib olamiz. Hozir bu odam nima operatsiya bo'lib keldi? Da, doktordan so'rash kerak. Yuring, ketib hozir. Momentida kiray. Просто операциядан кейин без ота кылмадык. Булар жардамчы? Да, булар практикант шартнома асосунда. А студент сизлер менен гаплашсак болобу? Тоотайлар 1 мүнөт. Берде окуйсуздар да? Да, да. Кайсы мед университетте? Ресми медицина университети. А берге практикага келгенсиздер. Практика эм кылат да? Биз шартномабыз бар. Окуучулар менен. Шу жерде окуган студенттер келип берди. Студент медиктер. Келип şu yerde практика өтүшөт. Да? Өзбекстонлукмусуз? Түркменстан. Түркменстандан. Сиз ам? Зөр. Молодец. Гап жок, омойларды берсин. Хоп. Демек, студенттер ам практика кылат берди. Да? Түшүнөрлү. Хозур болсам, достор, гинеколог долга кирип, озгина сүхбатын алып чыгабыз. Бемолог аплашсак болот. Азыр касалы бар да? А, касал бар. Ассаламу алейкум. Кутам. Жакшымысыз? Кайрдансыз? Мен сиз биринчи көрүп турсам. Харасымдан. А, Хорозмдансыз. Нима масалада келдиңиз? Белинде грыжа бар. Белизде грыжа бар. Операция кылышкамы, жок даваланышкамы? Жок, даваланышып жатыр. Докторлор жакшы карашады. Келгенимде оор кесел, оор ахвалда келдим, жүрө алмай. Бүгүн Кудайга шүгүр жүрүп баштадым. А, жүрүшү баштадыңыз. Хаммасы жакшы. Жакшы. Канча бөлү катынып өткөнүңүзгө? 4 күн, 4-күн бийдатып. 4 күндө жүрүп кеттиңиз. Нима болгон экен өзү?
grijı, kanaka grijı. Bu doktor için de batıp vermeyin. Siz çöğmeyiz. Grijı var bunu bilemem o an. Ama siz yakışı değil mi? Rahmet doktora yakışı karışadı. Yakışı, mumlu, nargına oka ne? Samgılar nargına oka ne diyeyim? Normal ne mesaj? Normal ne? Anda kuat ne de? Ne. Rahmet doktora. Şoyuz versin. Doğrusu, çok büyük gittin. Zafer gibi bir yak, molca ona. Yine kırpçısak buladı. Operasyonun içkileri kokurup geçişti. Albatta, kırpçısak buladı. Yerde. Bir de aslan önüme buladı. Bimorlar. Sağ olun efendim. Bimorlar, muolacalarını oladı. Sosan. Kapinca. Kapinca'da. Neki gün fizyoterapiya muolacalarını alışadı. Fizyoterapiya gene mi lafırdı? Fizyoterapiyada indi через кожный электронейростимуляция, ergine ka tokmalan daval edigen bular. Lazerli terapiya kılınadı, magnitoterapiya kılınadı. Ayında ka şamlar koyamız. Ne bula? Şam da bilmiyorsun. Yok. Şam. Lige, ma fakat hijama igla terapiya olgan. Parafin degen narsa bor. Parafinde şu azorlarda ısıtış üçün ısık holatda bostiriladi. Kon yaxshilash uchun hani qon aylanishini o'sha yerdagi holatni a'zolarni yallig'lanishini olish uchun shuni ichkarida bo'ladi-da, ichkarida qilinadi narsalar. Bu keyin o'zi mana apparatlarda hammasini ekranlarda ko'rib turibsizlar. Bu hamma mo'jizalarlar bu yerda beradi. Aslida qanaqa odamlar kerak bo'ladi, siz aytdingiz-ku, mana shu mo'jizalarlar. Muolajalarga endi muolajalarga ko'proq har xil nevrologik kasalliklar bilan kelishadi, shu agarda fizioterapiyani aytadigan bo'lsak. Grijalar bilan keladi, shu mana beldagi grijalar, bo'yindagi grijalarni davolaymiz, elektroforez, boshqa holatlar bilan. Muolajalar bilan davolaymiz. Bu yerda kapelnitsalarda olib yotishdi bemorlar. Bular asosan shu o'zimizdagi qaysi doktor muolajalar nazmachiniya qilinadigan bo'lsa, shu yerda kapelnitsa olib, dnevnoy statsionarimiz bor. Sharti borlar, shu yerga kelib muolajani prem shu yerda oladi, потому что uydagi holatida endi har xil holat bo'lishi mumkin, ayniqsa ringniqa anafilaktik shok deb qo'yadi. Shokda uy sharoitida chiqarish ilojisi yo'q. Bu bemorni shu o'limiga dori olib kelishi mumkin. O'shaning uchun rekomendatsiya uyda tavsiya qilamiz, чтобы muolajalarni tibbiy muassasalarda olsa, o'sha yerda bo'lib professionalni, любой mahal qanaqa holat bo'lmasin, biz yordam ko'rsatishga harakat qilamiz. Agar hamma sharoit yaratib qo'ygan bo'lsa, protivoshokovoy, protivoboliyoy har xil nimalarimiz bor. Dori-darmonlar shkafchikda joylashtirib qo'yganmiz. Shu sxemaga qarab qanaqa holat bo'lsa, shunga qizlar ham tayyor, i doktorlar ham shunga tayyor turishadi. Tushunarli. Aka, siz qayerdansiz? Agar ozgina gaplashsak bo'ladimi? Surxondaryodan, o, Zemla ekansiz. Bir gaplashsam bo'ladimi? Mayli, mayli. Yaxshimi sizga? İşleriz, sağ ol. Yatırın, yatırın. Hanesiz, kafetle, kulüpte. Ne ma, kasallık ne ma ki? Endi kasallık, endi kulüpte. Ben çalışıyorum. Ne mutsuzum oldu şu kulağı. Ha, kulüp zor yaptı mı? İşleriz, ne ma desi yani. Tüm yok ki ne ma değişti bilmedim. Şu pay çöneleşi de analizde şey yaptı. Analiz topçırdı. O da olası bir iki günü almaz kalmaları. Özlü mü iş kalasız? Slesir ve uçluyum. Ha, slesir. Şunarlı. Oma düz versin, soğayıp getin. Haması yakışı mı ki? Haması var ya. Zemle gülü. Gap yok. Gap yok, oma düz versin. Salamu aleyküm. Sizde ne mi böyle ki? Bizde ozun eşi onlar. Ha? Eşi onlar. Davulan yapsız. Ozu, ozun kokunu attı ha, belki yaptı. Da, da, da. Bugün bu bala iki mahal aladı. İrtalab. Ha, ucu davulan yaptı hangi günden beri? Hangi günden beri davulaşı yaptı. Hazır halatlar anca yakışlandı. Kandı özünüz ayet verin, halatiz yakışlanı yaptı mı? Ne, normal mi? Haması yakışı. Özgarış bu orada, zor. Özgarış zor. Özünüz mü iş kılarsınız? Ustakon işleyim var. Ustakon, kanak ustakon adı? Maşine. Ha, maşine sözler. Bari soğukta ha? Ha. Soğukta özgün işe mi olup koyganız? Şu özgün sağlığın geçe, bir harf koygan eken, yükün giyin koygan eken. Şanırlar. En soğuluk birinci ürünle de hayatta. Soğuluk birinci pulleyen boşka narsan hem gerek yok. Ne mi maslahat ver olarsınız odamla ki bana mesela? Köpçülük stroikada işlerdi, soğuk ucuylarda işlerdi. Odamlaki sizlere maslahatın ısı rohini yürüyene misafir yurttasıyla. Soğuluk yine birinci ürünle etibar verin dedim. Bir fark olmayıp, bana gittim şu.
Bana bir iki kez ama Özbekler ha. Mesela Özbekçe yapıyorsunuz. Mesela kanay momlar. Momlar zor. Hama joy joy de. Nahra o kanay. Nahra olar. Bence zor. Toş ne? Toş ne de? Yapıyorum. Ama zübirsen. Yapıyorum. Soğay petili. Hake? Soğay petin. Ama zor böyle adı. Bu da olası. Zor böyle adı. Öyle mi? Operasyonun kengi, halatdaki bimarın misal özge geldi. Sıkbılda da saçta buladı. Doktor ruhsat beri yaptı. Neyse? Korkular çekti mi? Bu yüzü kendi eksikli yapsın. Beni gireyim, kuzda açayım. Yakışı mı? Yemildir akısı. Çoğu tam pahalı grıja bula, da? Da, izleyiz. Ne bakıyorsun? Pahalı grıja. Он ходил год с этим грыжей. Мы удалили сегодня, успешно оперировали. Надеемся, будет хорошо все. Сухой пяти. Салам алейкум. Яхшимы сабы? Сизлериз, сагларыз. Биринчи өз таныштырыңыз. Менин исмим Махфуза Шухратовна. Махфуз опа, қайдан алдыңыз? Мен Хорозмдан. Хорозмдансыз. Демек, бұл клиникада қанаққа не мутахассисіз? Мен акушер-гинеколог. Акушер-гинеколог. Асанау айоллар билан. Айоллар билан. Қанаққанге, демек, муаммолар билан айоллар мурожаат қилади сизге? Айолларнинг муаммоси кўп, хар хил муаммолар билан. Нима билан муаммоси? Муаммолар билан келишади. Уларда хар хил гинекологический муаммолар бор. Akusherskiy yana bularda homiladorlik bo'yicha nimalar bor? Man demak, qarangda, srednyi statistikiy oylani oladigan bo'lsak, oila keldi-yu, bu yerda homilador bo'lib qolishdi, ну, ayolda. Demak, to farzand ko'rguncha, demak, сопровождение qilasizlarmi? Ha, qilamiz. Qanday bu medsinska uchot qo'yasizlar? Homiladorlik shu aniqlangandan сразу kelishadi, keyin o'zini ma'lum bir so'roqlari bor. Ya'ni uchotga oladigan. Shu sroqda uchotga qo'yamiz, kartalar ochiladi, hamma analizlar topshiriladi. Shu bo'yicha keyin tug'ruqqacha. Demak, siz o'z сопровождат qilasiz-da, to'g'ri farzandlik bo'lguncha. Nima uchun bu kerak? Shu narsani ham tushuntirsangiz. Bu kerak chunki ayollarimizda hech qanaqa danniylari yo'q, hech qanaqa analizlari yo'q. Skoriy chaqirishadi, ularda qandaydir muammolar sodir bo'ladi. Bu nimalar bo'lmagandan keyin ular ham bilmaydi, bu qanaqa kechgan homiladorlik, shu paytgacha qanaqa kasalliklar. Kimdir сопровождат qilinmagan, analizlar topshirilmagan. Shuning uchun ko'pchilik nimalarda muammolar kelib chiqyapti. Tug'ishga qiyinchilik bo'lyapti. Shuning uchun ayollarimiz lochi kelib turib, uchotga qo'ydirib, i analizlarni topshirib O'g'il yoki qiz, uni ham bilib bera olasizlar? O'zi qilaman o'zim. O'g'il yoki qiz aytib berasiz. Necha oydan keyin aytsa bo'ladi uni? Ну, основной shu 16-17 haftadan keyin уже. Уже aytsa bo'ladi. 16-17 haftadan keyin. Tushunarli. Yana qanaqangi muammolar, yana qanaqangi ayollar keladi? Ayollarimizda kelishadi, spiral qo'yish nimalari bor, spiral olish bor, tug'ishga tayyorlanish bor. Ya'ni bepushlik bo'yicha ham kelishadi. Bu yerda agar shu bepushlik davolanib yo'lga qo'yiladigan bo'lsa, unga yordam beramiz. Agar qanaqadir muammolari bo'lsa, ya'ni o'zi homiladorlik homilador bo'la olmaydigan ayollarimiz bo'lsa, ya'ni turbalari olib tashlangan bo'lishi mumkin, o'zi samostoyatelni homilador bo'la olmaydi. U paytda nimaga jo'natamiz? Eko sentrlar bor. Demak, u sentrlar bilan shartnomalar bor. Ha, shu joylarga jo'natamiz. Agar davolanish bilan yo'lga qo'yiladigan bo'lsa, imkoni bo'lsa, o'zimizda davolaymiz. Buning uchun kerakli analizlarni olamiz, topshirib berishadi. Dalishi keyin er-xotin ikkalasini nimasini olib boramiz-da, lecheniyasini. Lecheniyasini urologimiz bilan. Ha, urolog bilan birgalikda olib borasizlar. Yana bu yerda qanaqangdir operatsiyalar, qanaqangdir nimalar qilinadimi, yo'qmi? Operatsiyalar endi kichkina nimalar qilinadi, manipulyatsiyalar qilamiz, lekin asnoviy miyoma matki bo'lsa, kistalar bo'ladigan bo'lsa, bu statsionar sharoitda qilinadi, yo'llanma beramiz, jo'natamiz ayollarimizni. Ayollar bilan faqat siz shug'ullanasiz? O'zim shug'ullanaman, ha. Shu qiynalib qolmasliklari uchun договор qilib qo'yibmiz, jo'natamiz, bemalol operatsiya qilishadi, boshqa qilishadi, yordam berishadi. Ko'pchilik bizni ber kelgan ayollarni olsak, masalan, ginekologga borishga uy oladi yoki bir tortinadi yo ayta olmaydi. Shunaqa vaziyatlarda qanday bo'lishini maslahat bergan bo'lardingiz? Ну, tortinmasliklarini, chunki bu o'z-o'zidan o'tib ketmaydi. Уже bir
kasallik bo'ldimi? Problema bormi? Buni davolamaguncha o'zidan o'tib ketmaydi. Uni vaqtida davolasa o'ziga ham yaxshi, dalnishi keyin osложнения bo'lmasligini oldini oladi. Tushunarli. Nima deya olasiz ayollarimizga mana, masalan, o'zingiz kasbingiz bo'yicha? Ayollarimizga sog'liqlaringizni asranglar. Vaqtida murojaat qilish kerak. Shu ayollarimiz sarson bo'lib yurmasin deb mana klinikalar ochilgan. Bu ruscha bilmaydigan, qiynalib qoladigan ayollarimiz bor. Mana kelib bemalol nima qilsalar bo'ladi. O'zbek tilida. O'zbek tilida bemalol yordam beramiz, gapiramiz. Siz o'zingiz necha yildan beri aynan shu kasb bilan, shu ish bilan shug'ullanasiz? 2013-yildan beri. 2013 qayerda o'qigansiz? O'zbekistonda o'qib, keyin bu yerga kelib, bu yerda o'qib. Ya'ni bu yerda malaka oshirib, shu yerda ish. Hozir kunda ishlayapsiz. Stipendiya nimamiz bir kunda taxminan nechta ayollarni ko'rib qo'yasiz buni olsa? Uni aniq nimasi yo'q. Yaxshigina kelishadi. Ayollarimiz ko'p, ko'pchilik. Murojaat bor-da hozir. Murojaat bor i muammosi ham shunga yarasha. Shunga yarasha. Kelishadi. Tushunarli. Nima bo'lgan taqdirda ham endi men ko'p sizga savollar bera olmayman. Ayollar agar muammo bo'lsa, homilador bo'lsanglar ham bemalol kelishinglar mumkin. Mana opamiz qo'lingiz yordam beradi. Xudo xolasa kelsalar. Siz hammasini javobga qilqaldiraman. Gap yo'q. Kutib qolamiz klinikamizda. Mana yana opa shunaqangi mana o'zbekchilik deylikda. Ko'pchilik kasalni oldini olish uchun emas, kasal bo'lganidan keyin keladi. Shu masalada nima deya olasiz? Bu masalada, конечно, oldirib shunaqami? Biznikilar hozir shunaqami yoki unaqa emasmi? Shunaqa, endi ko'pchiligida bor. Shu narsa qolib ketgan, lekin ko'pchiligi uje tushunadi. Oldinroq oldini olish uchun keladi. Harakat qilishadi. Ko'pchilik ayollarimiz bor, например, uziga keladi, случайно ko'rib qo'ying deb qo'yadi, shu paytda aniqlanadi. Kasalligi. Kasalligi. O'zlari ham hayron bo'ladi, uje o'tkazib yuborgan bo'ladi-da nimasini. Shuning uchun ayollarimiz iloji boricha o'zlarining sog'liqlariga e'tibor bersalar yaxshi bo'lardi. Ko'pchilik nimalarimiz bor, belgi bermaydi-da. Belgi bermasa, klinika bo'lmasa yuraveradi. Men sog'man deb. A uje nimada chiqib qoladi, o'zlari ham hayron bo'lishadi. Shuning uchun maslahat berardim ertaroq nima qilib, хотя бы yilda bir marta profilaktik deydi, endi profilaktik nima qilib turishlarini. Kasallik bo'lmasa ham kelib turib, shu o'zlarini nimasi uchun, sog'lig'i uchun qayg'urishlarini maslahat berardim. Tushunarli. Ayollar ginekolog ko'rigidan o'tib turinglar, chunki hammasilar qo'linglarda. Farzand ko'rish, bu dunyoni kelajagi sizlarning qo'linglarda. Так что mayli sog' bo'lasiz. Endi savollarim ko'p, mazga bera olmayman. Hamma sog'ldi, deb bemalol berasizlar kelib opamiz. Rahmat, sog' bo'ling. Sizlarga.